Oke, ben birinchi marta battle'ga qatnashyapman-da. Battle'da kuchliroq narsa qilishim uchun sizdan proyekt olishim kerakligini aytishdi. Va oponentingiz kim sizda? Birinchi raund oponentim Arranger degan bo'ladi. Men proyektga berganim bilan 301% ga teng, u uchta trek topshirmaganingiz yaxshi. Nima yoki? Chunki Arranger manman. Sattım battle flow ka combat on bir raftema Dipke degenlerim bir din Na bir naftema da Gambetta monster Sukka ken bir raftema da Durdun ma collector man Striker raftema Welcome Endi kaplaşamız maksat ciddi Bosa görüşamız hali Abonentim bir din sen Yondaştım görüp şarım solu Sana bette görüşarmı sota Ranger olcası de O sin görse tapanen Çünkü yutuşim olcası Panjer yasa ma vakalis Qobat shunchaki osonmas Daraja beraman desa ma tashadi flow master Man master bu battling-de Na qaytaraman so'zlarimni qadamingda vom etmas Man hali beri o'ylarni formada emasman Deb o'zimni tortib yana orqaga Qadamimni sekinlashiga sabab o'zim master Man battle-asda salladan orqaga Raqibim kerasiman Yasab ke kerasiman Sabab bu kerasim bilan Yetasan yo'l kerasizam Raqibim kerasiman Kakken per raftemada Tupurdu ma collector man Striker raftemada